anatomiya, klinik anatomiya, O'xta kafedrasi dotsenti Temirova Nazokat Rustamovna. Sizlar bilan bugun muhokama qiladigan mavzuyimiz o'rta miya va oraliq miya anatomiyasi, bo'sh miyaning 3-qo'rinchasi va oxirgi miya hosillalari to'g'risida gaplashamiz. Ko'rib turgan slaydimizda bo'sh miyaning sagital qismi ko'rsatilgan bo'lib, bu yerda rang bilan ko'rsatilgan joyimiz o'rta miya mezencefalon deb aytiladi. O'rta miya chegarasini ko'radigan bo'lsak, sagital qismida oraliq miya diencefalon va miya ko'prigi pons orasida joylashgan bo'ladi. Xo'p, mana bu rasmda ham yaxshi ko'ringan, demak uzunchoq miya, ko'prik hamda bu yerda miya oyoqlari ko'ringan o'rta miyani ko'rishimiz mumkin. O'rta miya mezencefalon deb nomlanib, tarkibiga 3 ta hosila kiradi. Sagital qismida ko'rganimizda old tomonda miya oyoqlari, bu pedunculus cerebri deb nomlanadi. O'rtada ko'rib turgan hosilamiz bu miya suv yo'li hisoblanadi, bu aqueductus cerebri deyiladi. Hamda orqa tomonda 4 tepali lamina quadrigeminani ko'rishimiz mumkin. Miya oyoqlarining qanday funksiyasi bor? Demak, miya oyoqlari pedunculus cerebri deb nomlanib, bosh va orqa miya orasidagi o'tkazuv yo'llar uchun xizmat qiladi. Miya suv yo'li aqueductus cerebri deymiz. Demak, u mualliflik bo'yicha Silvi suv yo'li deb aytiladi. Bu suv yo'lining asosiy ahamiyati 3 va 4-qo'rinchani bir-biri bilan bog'lab turadi. Bizga ma'lumki, bo'sh miyada qo'rinchalar mavjud va qo'rinchalar orasida aloqa yo'llari bo'lishi kerak. 4 tepalikni ko'radigan bo'lsak, lamina quadrigemina bu o'rta miya tomo ham deb aytiladi. Bu yuqori va pastki tepachalardan iborat bo'ladi. Yuqori va pastki tepachalarni ko'radigan bo'lsak, demak mana yuqori tepachalar colliculus superior, pastki tepachalar colliculus inferior deb nomlanadi. Yuqori tepachalar po'stloq osti ko'ruv markazi, pastki tepachalar esa po'stloq osti eshituv markazi hisoblanadi. Shu bilan birga aytib o'tishimiz kerakki, yuqori va pastki tepachalar o'zlaridan yelkachalar, ya'ni brachium colliculus superior va brachium colliculus inferior orqali oraliq miya bilan bog'lanadi. Ya'ni qanday? Colliculus superior yuqori tepacha brachium colliculus superior orqali oraliq miyadagi lateral sosmon tanacha corpus giniculatum laterali bilan qo'shilib, po'stloq osti ko'ruv markazini hosil qiladi. Pastki tepachamiz esa colliculus inferior o'zining yelkachalari brachium colliculus inferior yordamida oraliq miyadagi medial tizzasmon tanacha corpus giniculatum mediali bilan qo'shilib, po'stloq osti eshituv markazi hisoblanadi. O'rta miyani biz frontal qismida ko'radigan bo'lsak, o'rta miya frontal qismida demak biz ko'ramiz, 3 ga bo'lib o'rganamiz. Demak, tektum mana o'rta miya tomi deyiladi. Demak, substansiya nigradan o'radigan bo'lsak, mana bu soha tegmentum tom osti sohasi deyiladi va miya oyoqlari asosi basis pedunculini ko'rishimiz mumkin. Bunda nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak? Demak, bunda nimalar ko'rinadi? Ko'rib turganingizdek qizil o'zak, bu demak nukleus ruber deb nomlanadi. Qizil o'zakning asosiy vazifasi ekstrapiramidal markaz hisoblanadi. Ya'ni bu noixtiyoriy harakatlar markazi. Substansiya nigra bu demak qora modda deymiz buni. Bu demak mushaklar tonus va elastiklikka javob beradi. Ya'ni normada mushaklarimiz elastik va tonusda bo'ladi. Demak, olimlarning adabiyotlarda keltirilishicha substansiya nigra mana shu qora moddaning zararlanishi Parkinson kasalligiga sabab bo'ladi. Demak, mana bu miya oyoqlarini ko'radigan bo'lsak, miya oyoqlarining medial chekkasidan nervus oculomotorius 3-juft nerv, lateral chekkasidan esa nervus trachealis g'aldak nervi chiqadi. Xo'p, oraliq miya diencefalon deyiladi. Demak, sagital qismda ko'rganimizda mana ko'k rang bilan qo'yilgan qism bu oraliq miya hisoblanadi. Demak, oraliq miya mana gumbaz bilan o'rta miya oralig'ida joylashgan bo'ladi. Oraliq miya tarkibiga diencefalon o'zi 3 ta tarkibga ega bo'ladi. Bu birinchisi talamus opticus, talamencefalon tarkibiga kiradi, keyingisi metatalamus va epitalamus. Ikkinchi hosilasi gipotalamus deb aytiladi, uchinchi hosilasiga 3-qo'rincha kiradi. Demak, talamencefalon bu
talamus opticusni ko'rishimiz mumkin. Talamus opticus bu kiruv bo'rtig'i tarkibida 100 dan ortiq yadrolar bo'lib, juft joylashgan ikkita yarimsharga to'g'ri keladi. Demak, talamus opticus 100 dan ortiq yadrolari bo'lib, 5 ta asosiy vazifalar ahamiyati bor. Demak, uning oldingi qismi tuber talami deyiladi, bu yerdan idlov o'tadi. Idlov yo'lining bir qismi o'tadi. Oxirgi qismi mana bu qismi pulvinar yostiqcha deyiladi. Bu po'stloq osti kiruv markazi hisoblanadi. Uning asosiy qismi lateral yadrolari bo'lib, demak, lateral yadrolari barcha sezuv o'tkazuv yo'llarining kardinal markazi hisoblanadi. Bundan tashqari mana bu slaydda ko'rishimiz mumkin. Mana bu 3-qo'rincha, demak, talamus opticusning medial devorlari 3-qo'rinchaning lateral devorini hosil qilishda qatnashadi. Demak, keyingi hosilamiz bu epitalamus. Epitalamus tarkibiga epifiz bezi kiradi. Epifiz bezi bu 4 tepalikning yuqori tepachalari orasiga o'zining yuganchasi habinolum vositasida osilib turadi. Demak, bizga ma'lumki, epifiz bezi bosh miyadagi asosiy bezlardan biri bo'lib, demak, o'zidan melatonin va serotonin gormonini ishlab chiqaradi. Endi bu kunning qaysi nimasida ishlab chiqariladi? Bu tunda ishlab chiqariladi. U uchun inson uxlashi kerak. Ya'ni kechqurun soat 11 dan boshlab ertalabki soat 3 gacha, demak, o'zining faoliyatini boshqaradi. Melatonin gormoni gipofizda gonadotropin gormonga antagonist hisoblanadi. Ya'ni melatonin gormoni bolaning vaqtidan oldin balog'atga yetishini tormozlab turadi, ya'ni ushlab turadi. Ya'ni nima uchun vaqtidan oldin balog'atga yetishdan qo'rqamiz? Chunki vaqtidan oldin balog'atga yetgan organizm vaqtidan oldin qarishga olib keladi. Melatonin gormoni hisobiga serotonin gormoni, baxt gormoni ishlab chiqariladi. Bu serotonin gormoni, demak, qon tomirlarini toraytirib, yurak ishini tezlashtiradi. Xo'p, demak, talamus tarkibiga kiradigan 3-hosilamiz bu metatalamus deyiladi. Metatalamus tarkibiga medial va lateral tizzasimon tanachalar kiradi. Korpus geniculata mediale va korpus geniculata laterale. O'rta miyada aytganimizda hozir, demak, buni ta'kidlab o'tib ketdik. Yana bir marta ta'kidlaymiz. Demak, talamus opticusning pulvinar yostiqchasi o'rta miyadagi colliculus superior yuqori tepacha va metatalamusdagi lateral tizzasimon tanachalar qo'shilib po'stloq osti kiruv markazi hisoblanadi. Pastki tepacha va metatalamusdagi medial tizzasimon tanachalar qo'shilib po'stloq osti eshituv markazi bo'lib hisoblanadi. Demak, 3-qo'rinchani ko'radigan bo'lsak, demak, oraliq miya hosilasi bu 3-qo'rincha hisoblanadi. Ya'ni oraliq miyaning siqil qismi 3-qo'rinchani hosil qilgan bo'ladi. 3-qo'rincha ventriculus tertius deb nomlanadi. Uning 6 ta devori tafovut qilinadi. Demak, 3-qo'rinchaning yuqori devorida turadi plexus chorioideus, gumbaz qadoqdan turadi, ya'ni fornix bilan korpus kallosum joylashgan. Pastki devorini hosil qiladi gipotalamus. Ikki yon devorini hosil qiladi, ya'ni lateral devorlarni talamus opticus. Oldingi devorni hosil qiladi commissura cerebri anterior, orqa devorini hosil qiladi commissura cerebri posterior va commissura habinolare. Demak, 3-qo'rincha qaysi qo'rinchalar bilan aloqada bo'ladi? Bular yon qo'rinchalar ventriculus lateralis bilan, demak, foramen interventricularis yoki Monroe teshigi orqali bog'lansa, 4-qo'rincha bilan Silvius yo'li orqali bog'lanadi. Buni biz yuqorida ta'kidlab o'tdik. Demak, yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, mana demak, romencefalon hosilasida biz 4-qo'rinchani ko'rishimiz mumkin. Demak, mana Silvius yo'li orqali oraliq miyadagi 3-qo'rincha 4-qo'rincha bilan bog'lanadi. Keyingi hosilamiz bu gipotalamus hosilasi. Gipotalamus bu, demak, vegetativ nerv sistemasining oliy markazi bo'lib, uning tarkibiga quyidagilar kiradi. Demak, birinchisi, demak, mana bizda bosh miya asosi, ya'ni bu fasces inferior cerebri yoki basis cerebri deb nomlanadi. Demak, unda nimalar kiradi? Nervus opticus, kiruv nervi, chiasma opticus, kiruv nervi kesishmasi, gipofiz, infundibulum, corpora mammillaria va tuber nervlar kiradi.
Demak, bizga ma'lumki, gipotalamus vegetativ nerv sistemasining oliy markazi bo'lib, unda joylashgan yadrolardan asosiysi supraoptik va paraventrikulyar yadrolar hisoblanadi. Ya'ni, ular ishlab chiqargan vazopressin va oksitotsin gormoni gipofizning orqa bo'lagida infundibulum orqali o'tib yig'iladi. Shuning uchun gipofizning orqa bo'lagi neyrogipofiz deb aytiladi. Demak, gipotalamusning neyro gormonlari ishlab chiqargan vazopressin bu antidiuretik gormon hisoblanadi. Ya'ni, agar bu gormon yetishmasa qandsiz diabet kasallik kelib chiqadi. Oksitotsin gormoni esa bizda bachadon muskullarini qisqartirib, tug'ruq jarayonida muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Bo'sh miya po'stlog'i egatlari, pushtalari, markazlari. Demak, bo'sh miya bizda cerebrum deb aytiladi. Bo'sh miyada 5 ta bo'lakda tafovut qilinadi. Bu lobus frontalis, lobus parietalis, lobus temporalis, lobus occipitalis va mana bu yerda insula o'rmoncha qismlari tafovut qilinadi. Demak, bo'sh miyaning yuzasi kalla sathiga nisbatan katta bo'lganligi uchun ular burmalar hosil qiladi, egatlar va pushtalar hosil qiladi. Demak, biz peshona bo'lagini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bizga ma'lumki, sulcus centralis degan egat bor edi, peshona va tepani ajratib turardi. Shunda gyrus precentralis degan pushtamiz bu harakat markazi hisoblanadi. Demak, peshonamizning o'zida 3 ta gyrus bor, pushtalar bor. Gyrus frontalis superior, media, inferior. Demak, buning media qismida, o'rta qismida joylashadi. Bosh va ko'zni hamkor harakati, birgalikda harakati hamda grafiya markazi joylashgan. Gyrus frontalis inferiorda esa ayniqsa asosiysi chap yarimshada joylashadi, nutq markazi va Broca zonasi deyiladi, hamda qo'shiq aytish markazi joylashgan. Tepa bo'lagini ko'radigan bo'lsak, demak, lobus parietalis superior bu stereografiya markazi hisoblanadi, ya'ni paypaslar bilish. Kitoblarda yozadi, qorong'uda paypaslar bilish. Ya'ni inson ko'zini yumgan holatda predmetlarning shaklini aniqlab, nimaligini ayta olishi kerak. Ikkinchi markazimiz lobus parietalis inferior, bunda praksiya markazi joylashgan, ya'ni hayot davomida orttirilgan xotiralar markazi. Keyingi pushtamiz gyrus postcentralis. Gyrus postcentralis bizda demak sezgi markazi, po'stloq sezgi markazi bo'lib hisoblanadi. Ya'ni siz keyingi darslarda o'tadiganimiz sezuv o'tkazuv yo'llarining oxirgi neyroni gyrus postcentralisda tugaydi. Shu bilan birga biz mana chakka bo'lagida ko'rishimiz mumkin gyrus angularis, bu yerda hisoblash markazi, kalkulyatsiya markazi joylashgan. Keyingisi gyrus supramarginalis, ya'ni bu qirg'oq usti deyiladi. Bunda demak bizda leksiya markazi joylashgan. Demak, adabiyotlarda keltirilishicha, mana shu leksiya markazi gyrus temporalis superiorda joylashgan tushunish markazi bilan birgalikda hamkorlikda ishlaydi. Ya'ni gapirayotgan gapimizni tushunib, nutq bilan demak biz nima qilamiz? Namoyon etamiz. Demak, chakka bo'lagini ko'radigan bo'lsak, chakka bo'lagida ikkita egat bor, sulcus temporalis superior, inferior. Bu egatlar yordamida chakka bo'lagimiz 3 ta pushta hosil qiladi. Bu gyrus temporalis superior, gyrus temporalis media, gyrus temporalis inferior. Gyrus temporalis superiorning o'rta qismida vestibulyar markaz joylashgan, ya'ni muvozanat markazi. Uning orqa tomonida tushunish markazi, verniki markazi joylashgan. Demak, vestibulyar markazdan biroz oldinroqda eshitish markazi joylashgan. Demak, gyrus temporalis mediusda esa eshitish va eshitib xotirlash, eshitgan ovozlarimizni xotiramizda saqlash markazi joylashgan bo'lib hisoblanadi. Xo'p, bu yerda bo'sh miya yarim sharlarini bizga medial yuzasi ko'rsatilgan. Bu yerda bizlar demak ensa bo'lagini ko'rishimiz mumkin. Ensadagi qush pixi egati sulcus calcaneusda ko'rib xotirlash markazi joylashgan. Biz yuqorida ta'kidlab o'tdik. Demak, o'rta miya va oraliq miyada po'stloq osti ko'ruv markazlari joylashgan bo'lsa, demak ensadagi qush pixi egatida demak po'stloq ko'ruv markazi joylashgan. Xo'p, keyingi mana qadoq tana, qadoq tananing ustki qismi bilan bizga
belbog'simon hushda joylashgan girus singuli deyiladi. Girus singuli aylanib o'tib, chakkaning ichki yuzasida girus paragipocampus, ya'ni dengiz oti hushtasi va uzun ilmog'ini hosil qiladi. Xuddi mana shu qismda, demak, insonlarda ta'm bilish va hid bilish markazi joylashgan. Xo'p, endi keyingi ko'radigan hosilamiz mana bu rangdagi, demak, bu qadoq tana, bu oxirgi miya hosilalarga kiradi. Qadoq tana korpus kallozum deb aytiladi. Qadoq tana, demak, bu eng katta komistural yo'l bo'lib, uning 4 ta qismi tafovut qilinadi. Demak, peshona tomondan boshlaydigan bo'lsak, birinchi qism bu rostrum tumshug'i deyiladi. Ikkinchi qism genu tizzasi. Uchinchi qismi demak bizga bu truncus corpus callosum polasi hisoblanadi va oxirgi qismi splenium, bu ensa tomonga to'g'ri keladi. Demak, bu qayishgan qism, kengaygan qismi bo'lib hisoblanadi. Keyingi slaydimizda biz gumbazni ko'rishimiz mumkin. Mana gumbaz fornix deyiladi. Demak, gumbazda qanday qismlar tafovut qilinadi? Gumbazda bizga mana ko'radigan bo'lsak, mana gumbaz, demak, fornix deb aytiladi. Demak, gumbazda, demak, oldingi tomonda kolumna fornix, tanasi komistura fornix deymiz, hamda orqa tomonda bizada crus fornixga davom etadi. Demak, buni sxematik tarzda mana bu holatdan chizishimiz mumkin. Bu corpora mammillaria bo'lib tugaydi, digirus hippocampus bo'lib tugaydi va demak, uning tanasida komisturani ko'rishimiz mumkin. Qadoq tananing barcha qismi komistural o'tkazuv yo'li bu ikkala yarim shardagi bir xil markazlarni bir-biri bilan bog'lasa, gumbazning faqatgina tanasi komistura hisoblanadi, ya'ni ikkala yarim sharni bir-biri bilan bog'laydi. Keyingi hosillarimizni ko'radigan bo'lsak, bu oxirgi miya hosillardan bu yon qo'rinchalar hisoblanadi. Ventriculus lateralis deb nomlanadi. Mana yashil rangga e'tibor qiling, bu yon qo'rinchalar hisoblanadi. Miyaga nisbatan esa yon qo'rinchalarni gorizontal kesimda mana bu holatda ko'rishimiz mumkin. Yon qo'rinchalarda, demak, oldingi shoxi cornu anterior peshona bo'lagi, pastki shoxi cornu inferior bosh miyaning chakka bo'lagi, cornu posterior bosh miyaning ensa bo'lagi, pars centralis, demak, bizaga tepa bo'lagiga to'g'ri keladi. Oxirgi miya hosillaridan biz bazal o'zaklarini ko'rishimiz kerak. Demak, bosh miyaning gorizontal kesimida bazal o'zaklar ko'rinadi. Bazal o'zak deb bosh miya oq moddasining ichiga kulrang hujayralarning yig'ilishiga aytiladi. Bazal o'zaklarni agar ko'radigan bo'lsak, demak, bu yerda nimalarni ko'ryapmiz? O'rganishingiz kerak. Demak, mana bu holat, bu mana bu kulrang modda, bu demak dumli o'zak, nucleus caudatus. Keyingi o'zagimiz mana yasmiqsimon o'zak, ikki qismdan iborat bo'ladi. Tashqi tomonda qobig'i putamen va mana bu joyda rangbar sharni ko'rishimiz mumkin. Mana rangbar shar. Mana bu talamus optik hisoblanadi. Mana bu ko'rib turgan qismimiz tuysiq hisoblanadi, ixota deb aytiladi. Demak, dumli o'zak bilan yasmiqsimon o'zak orasida ichki kapsula, putamen, ya'ni qobiq bilan tuysiq orasida tashqi kapsula, tuysiq bilan orolcha orasida eng tashqi kapsula joylashgan bo'ladi. Bu rasmda ko'radigan bo'lsak, mana talamus optikusni ko'rishimiz mumkin. Mana bu 3-qo'rincha. Mana bu qora joy esa yon qo'rincha bo'lib hisoblanadi. Mana bu yon qo'rinchaning pastki orqa devori bo'lib hisoblanadi. Bu rasmda ham bazal o'zaklarni ko'rishimiz mumkin. Mana ichki kapsula juda chiroyli aniq qilib ko'rsatilgan, ya'ni dumli o'zak bilan yasmiqsimon o'zak orasida joylashgan. Ichki kapsulaning asosiy vazifasi o'tkazuvchi yo'l vazifasini bajaradi. Xo'p, bosh miya pardalari 3 xil bo'ladi. Bosh miyaning qattiq pardasi dura mater ensefalik, to'r pardasi arachnoidea ensefalik va yumshoq pardasi pia mater ensefalik deb nomlanadi. Bosh miyaning qattiq pardasini ko'radigan bo'lsak, orqa miyaning qattiq pardasidan farqli suyak tomonga sinuslar, miya tomonga o'roqlar hosil qiladi. Sinuslarni ko'radigan bo'lsak, sinus sagittalis superior, sinus sagittalis inferior qadoq tananing ustki qismi bilan bo'ladi. Sinus occipitalis, sinus cavernosus, intercavernosus, petrosus superior, petrosus inferior va demak bizada transverslar tafovut qilinadi. Bu sinuslardagi o'tadigan venos pon foramen yugularisga qarab yo'nalib, sigmoidiyaga borganda ichki buyumtiriq vena
vena yugulars interna sifatida tashqariga chiqadi. Hurmatli talabalar, bugungi mo'ljallangan mavzumiz mana shulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.